Assalomu alaykum hurmatli Baraka O'zbek kanali obunachilari, YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari. Bizga bugun mana bugungi kunga 2026-yil 10-yanvar sanasida shanba, haftaning shanba kunida Qirg'iziston shvedlar yetib kelgan. Xudo xolasa bir boshdan narxlarini tanishtiramiz akalar. Kanal o'zimizniki bo'lganligi uchun bizga bularni tanishtiradigan odam yo'q, o'zimiz qo'yaveramiz akalar. Xudo xolasa mana shu yerda boshlanadi kattalari, o'sha siyir qilsa bo'ladiganlari, boqib siyir qilaman, sutini olaman deganlarga ko'ryapsiz yellarini turishini, tutamlarini. Xudo xolasa mana shu yerda 1 2 3 4 5 6 7 bosh shvedlarimiz bor. Mana etlarini ko'ring aka, bularni istagan tuyoqlarga ahamiyat berasiz akalar. Yeb ichib turgan joyidan. Bu 7 tasini bir joyga 15 million 800 ming so'mdan dastavkasi Samarqand bo'ylab, Samarqandgacha u yog'ini kelishilgan holatda qilib beramiz. Bitta ikkita olaman degan obunachilarga akalar bularni 3-400 ming plus minusi. Terib olaman ichidan menga mana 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 deganlarni kelishamiz aka. Ekranda ostidagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Xudo xolasa ishlaringni bitirib beramiz akalar. Bizda mol serob kam emas, ko'p. Xotirjam telefon qilishlaring mumkin. Kichkinalari ham bor. Ularni keyingi videoga joylaymiz. Xudo xolasa. Mana yerda mana 7 ta. 1 2 3 4 5 6 mana bunisi 7-inchisi. Hop, bular 7 tasi bir joyga olaman deganlarga akalar 12 million 800 ming so'mdan. Ozmoz xayri bor, o'tib beramiz, kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Yeb ichishlariga bir hafta garantiya. Bular ham o'sha bir joyga olaman deganlarga Samarqandgacha dastavkasi bor. Oddiy quruq somon, sulus bilan aralashmasin, yeb yotishibdi akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, bemalol bitirib beramiz akalar ishlaringni, imkon qadar. Bularni ham o'sha bitta ikkita olaman degan odamlarga plus minus kelishtirib beriladi akalar. Bular ham mana ko'ryapsiz aka. Bularni ham mana bitimlarigacha olib sigir qilib sutini sog'ib ichaman deganlarga ham bo'laveradi akalar. Xudo xolasa. Mana kattalarimiz bahorga chiqib o'zi molga qo'ysa bo'ladigan holatga keladi. Xudo xolasa akalar, bu yog'i mana kichkina variantlari. Kichkina boqmachalar bular. Xudo xolasa mana shu ikkala bir juft shvedimiz bir joyga olaman degan akalarimizga 9,5 million so'mdan berishaveradi. Ozmoz xayri bor. Kelishamiz, telefon qilaverasizlar. Akalar, mol serob. Xudo xolasa telefon qilgan odamga ishini bitirib beramiz. 60 ta 70 ta uzilib qolmaydi, xudo xolasa. Telefon qilishaversin, ishlari bitaveradi.